tushida qovun ko'rishning xususiyatlari. Tushda qovun ko'rish tush ta'birlari haqidagi manbalarda ko'pincha g'am-anduh va bemorlikni bildirishi keltirilgan. Shunga ko'ra inson tushida qovun ko'rishi bu g'am-anduhga, qovunni iste'mol qilayotganini ko'rish esa bemorlikka ishora bo'ladi. Tushida inson qovun ko'rishi bu kelajakda bo'lishi mumkin bo'lgan muvaffaqiyatsizlik va omadsizlikni anglatadi. Agarda kishi tushida polizdagi qovunlarni ko'rsa, bu yaqin orada keladigan baxtli kunlardan darak beradi. Tushida inson shirin ta'mli qovun yeganini ko'rishi bu hayotida yoqimli va quvonchli lahzalar ko'p bo'lishini, achchiq va pishmagan qovun yeyishini ko'rish esa ko'ngilsiz ishlarga dalil bo'ladi. Shuningdek, tushda qovun ko'rish bu tinchlik, xotirjamlikni, sog'likni, moddiy ahvolni va shaxsiy munosabatlarni bildirishini ham qo'shimcha qilish mumkin. Kanalimizga a'zo bo'ling va tush ta'birlari haqidagi roliklarni kuzatishda davom eting.